Сахарный диабет, давление, o'sha позвоночник da og'riq, bu tosh oziqalar kelmaydi, o'shancha hali tizzalarimizda g'ij-g'ij boshlanadi, сухой ishqalangandan keyin yemirish boshlanadi. Mana, bor ekan, davosi topilibdi, 21-asr. Так что bularda man, masalan, 200% garantiya beraman, bizada результат lar zo'r bu narsa. Endi ehtiyot bo'lishga, buni подделка lari ham bor, ularni sizlar farq qila olmaysizlar. Lekin подделка si ko'rinishda один к одному bo'lishi mumkin. Lekin buni ichidagi masallig'ida u narsa yo'q. Yo'q. Просто, masalan, ортопедический стелька larimiz bor, o'sha yassi tuzatadi. Lekin u materiali qanaqadir anaqadan, kartonga o'xshagan yoki bir dermatinga o'xshagan material bo'ladi. 3-4 oydan keyin uni almashtirish. Bu garantiya 50 yil. Представляете? И yana bu zarar emas, chunki bizda o'zi tabiatdan yaralgan tabiiy mahsulotlar qo'shilgan. O'shaning uchun очищение qiladi organizmni. Так что bu haqiqatdan отвезу. Lekin ozgina noqulaylik bo'lishi mumkin. Bir kimgadir 15 kun, kimgadir bir kun o'rganguncha, chunki bu o'zi nomi bilan korreksiya, o'sha suyagingizni korreksiya qilish kerakda. Haligi g'isht ham qolib kelsa, qolib yasashingiz kerak. Botmaydi bu. Hammaga har xil, har xil. Masalan, mana man 8 oy, 9 oydan keyin menga hozir